Bundan arzonini topolmadim dedi-yu, 1000 so'mga 10 tadan bittasidan beramiz, bo'lg'oni 100 so'mdan. Ishtonlari, shortalari tanlab olishim var. Sezon bobidan gaplashaylik. Bollarima школьный formani arzoni chiqib qolsa, сразу borib olmoqman deb yurgan do'stlarimizga 1000 so'mga 3 tali, подростковый kattasi hammasi tanlab olishim var. 1000 so'mga 3 tadan bitta olsangiz 400 so'mdan. Ashimdarimiz ham tanlab olishim var 1000 so'mga 3 tadan. 3 ta farzandi bor do'stlarimiz 1000 so'mga сразу hammasini bitirib qo'yadigan. Mana bu yerda 500 so'mlik shimlarimiz ham bor ekan. Aka, 3 ta farzandingiz bormi? 1000 so'm, 1000 so'mga hammasini ishi, Allohu akbar. 1000 so'mga 3 tali sumkalarimizni школьный formalarga foydalanib qolinglar. Mana bu кожаный lar hech kim bermaydi 1000 so'mga 3 tadan. Endar magazinimiz shunchasini arzon berib, yana to'ymasdan sizlarga плюс 1000 so'mga 3 ta sumka olgan do'stlarimizga 10 ta tetradlarni ham bonus qatori qo'shib beryapti. Do'stlar, mana bundan faqatgina foydalanib qolishimiz kerak. U bolalarni enalari ham xafa bo'lmasin. Mana bu женский тапочка larni tanlab olishinglar bari 200 so'mdan. Adreslarimizga juda ko'pchilik shoshilib qoladigan bunday sonun, bunday arzon do'kon qay yerda joylashgan? Uchurda biz O'sh shahridagi Jidelikda turamiz. Bu jog'i Oshskiy rayon joqdan kelib, sol joqdagi Xasiyat atindagi лечебный центр imizga yetmasdan svetofordan o'ng joqqa детский областной больница ning to'rt ko'chalikdan Jidelik joqqa o'tib, ular o'ng joqdagi частный больница miz Al Hakimga yetmasdan yo'lning o'ng tarafidagi Endar atindagi do'konimizda bitta dushanba kuni dam olsa, qolgan har kuni ertamangi 9 dan 7 gacha bemalol kelib farzandinglar bilan arzon kiyimlarga ulgurib qolinglar, yetishib qolinglar. Arzon kiyimlarimiz hali juda ham ko'p. Mana bu полка mizni ko'rsating. Мужской cho'nglar uchun летний zo'r krossovkalarimiz tanlab olishinglar. Bordig'i 1000 so'mga 3 tadan bitta olsangiz 400 so'm. Mana bu босоножка larimiz ham yaxshi качество da bo'lyapti. Modellar ham ayvay zo'nun, bordig'i 1000 so'mga 3 tadan. Mana bunisi ham 1000 so'mga 3 ta. Mana bu yerda katta Skecherslarimiz bor ekan. Bularni ham hammasi 1000 so'mga 3 tadan. Bollarga jana qizlarga школьный уже formalarimiz, ya'ni школьный but kiyimlar keldi. Bordig'i 1000 so'mga 3 tadan, bunaqasini faqatgina Endar magazinimizdan topsanglar bo'ladi. O'zinglar xolis aytinglar, mana bu обувь larimiz bozorda nech pul deb o'ylaysizlar? Endar magazinimizda bo'lg'oni 1000 so'mga 3 tadan olasizlar. Ko'proq школьный larni ko'rsataylik. Qizlarimizga 1 klassdan 5 klassgacha bo'lgan обувь larimiz 1000 so'mga 3 tadan bo'lsa, xuddi o'shandaylar bollar uchun необычный fasondagi zo'r обувь larimiz 1000 so'mga 3 tadan. Ammo bitta olsangiz 400 so'm. Bu do'konimiz 2 etajdan iborat bo'lib, ikkinchi qavatga chiqib kelsangizlar, asosiy kiyimlarimiz 1000 so'mga 5 tadan. Do'stlar, 200 so'mdan futbolkalar nima deyapti? Mana bu yerda размер i katta, ishga kiyib degan do'stlarimizga trikolarimiz 250 so'mdan 300 so'mgacha. Mana bu formalarni ko'rdinglar, 1000 so'mga 3 tadan bo'lsa, tezlik bilan kelib семейный holatda maza qilib kiyinib chiqib ketinglar. Детский kiyimlarimizga ham yaxshi e'tibor qaratilgan. Yubkasi bormi, kiyim bormi, hammasi Endar magazinimizdan arzon bo'lgan детский kiyimlarimizni ham ko'rsanglar bo'ladi. Hattoki arzon narxdagi двойка спортивка larni ham topsanglar bo'ladi.